ko'pchilik, juda ko'pchilik so'rab yotibdi, bahs qachon bo'ladi, keyingi bahs xalifa o'rnatish masalasi. Qachon o'rnatamiz? Mahmud Abdulmo'min degan bir yigitcha bor edilar. Turli xil profillardan bizga trolling qilib yuribdilar hozir. Bu kishi bahs masalasida ilmiy, ya'ni muqobalaga imkonlari qolmagandan keyin hozir birinchi o'rinda chekinib olganlari va ikkinchi o'rinda turli xil manyovrlarni qilyapti. Subliminal urinishlar bo'lyapti. Nima emish? Birinchi bahsda bizni joyimizni aniqlashibdi deb post qo'yib qo'yibdi. Birinchi bahsda Mahmudni joyini aniqlagan emishmiz. Endi atrofida shuni ya'ni sabab deb ko'tarib yuradigan odamlar bor. Qoyil qolarli darajada-da shunda odamlar bor. Shuni gap deb ko'tarib yurishibdi. Buni tagida nima bor? Manmish davlatga, davlat bilan birgalikda ishlab, haligi nima deydi? Xavfsizlik tizimlari bilan ishlab, uni o'tirgan joyini aniqlash uchun bahsga chiqqanimishman va aniqlaganimishman. Qarg'alar kuladigan gaplar, qarg'alar. U osmonda qarg'alar ketyaptimi? Kulyapti ular ham. Mahmud, xijolat qilmaysanmi? Ukam, shu gapdan xijolat qilmaysanmi? Seni o'sha bahs kunida Turkiyada o'tirganingni o'sha kuni aytganman men. Chunki atrofingda yurgan odamlar menga aytdi seni qatti turganingni. Tarovuhni oxirgi kunlarida Yavuz Sultan Salim jamiyasida imomni orqasida tarovuh namozi o'qigansan. İmamga iqtido qilib. Toyib Erdo'g'onni munofiqlarni dodasi deysan, Toyib Erdo'g'onni qo'llab-quvvatlaydigan imomlar orqasida iqtido qilib namoz o'qiysan. Endi bu mana bu bahs, yangi bahs haqida qochyapsan, nimaga kelmayapsan degan gaplarni odamlarni fikrini chalg'itish uchun men joyimni aniqlashibdi deyapti. Sen kimsen sen? Seni joyini aniqlab nima qilamiz? Bizi hizbiylar shunaqa, hizbiylarda shunaqangi o'zlari da'vo osmon o'par, o'zlarini surishtirsangiz, suprasi quruq bo'ladi. Da'vo ulug' quruq bo'ladi bularda. Shu anaqada Zangiotada yoki mana u o'zi qamoqxonada o'tiribdi, qo'lda sigaret. Ertalab chiqadi-da, biz birodarlar aytadi. Bugun deydi, Amerikadagi oq uyda deydi, biz haqimizda gap bo'pti deydi. Da'voni qarang. Sen o'zing hojatxonaga ruxsat so'rab boradigan joyda o'tiribsan-u, seni nimaga oq uy gapiradi seni? Seni qatiyni gapiradi seni. Kimsan sen? Oq uydagilarnimish, bosh qotib qolganimish, Hizb ut-Tahrir hamma yo'g'ini egallab olganimish, ertaga xalifa o'rnatarkanmiz. Mahkam turinglar birodarlar. Deb shunaqa o'zini o'zi aldatib yurgan bu bechoralar. Shuni aldab yurishgan. Mana Mahmudning ishi shu. Joyini aniqlashibdi deyapti. Astag'firulloh. Seni joyini aniqlab nima qiladi? Sen kimga keraksan? Hech kimga kerak emassan. Hech kimga kerak emassan. Faqat atrofingdagi bechoralarni aldaganing uchun men chiqib gapirdim senga. Kel, gaplashaylik. Ikki og'iz gaplashganda ko'rdi, bildi hamma kimligingni. Endigi bahs uchun ancha cho'zilib ketdi, lekin qochib yurganing aniq bo'lyapti. Qochib qolding endi. Qochma, kel, kutib o'tiribmiz. Qachon qilamiz keyingi bahsni? Xilofat mavzusi edi. Aynan hizbiylarni birlamchi da'vosi. Birlamchi da'voiylar bilan bahs qilamiz. Mana sizlarni maydoningizlarga kiramiz. Bizni maydonga kira olmadinglar. Oldida 3 ta 4 ta odam o'tirgan edi Google'dan qidirib. Mudofatun degan kalimani mudofaatin deb o'qib o'tirgan edi Mahmud Abdulmo'min hasratlari. Xullas, qayerdaligimizni aniqlashdi desa, pastda qiziqligi bularni itdan ko'ra yomon ko'radigan bu xavorijlar bor, takfiriylar, hammani kofir deydigan. O'shani ham tarqatib menga qarshi birlashibdi endi hizbiylar bilan banda bo'lishdi xuddi xullas. Mahmud, seni qattaligingni bilish unaqa qiziq emas. U hech qiyin ish emas u. Seni ko'rishdi, Turkiyada ko'rib, hozir mana dunyo ko'ryapti bizni.
Hozir bizda Amerikadan ko'rayotganlar bor, Angliyadan ko'rayotgan, Xitoydan, Torontodan ko'rayotgan birodarlarimiz bor, Koreyadan juda ko'p odamlar. Hamma yoqdan, Turkiyadan qancha odam ko'radi bizni? Ha, ular seni ko'radi, ko'rganda bizga aytyapti, falon joyda yuribdi, piston joyda yuribdi. Pastida emish, o'ldirib yuboradi sizni deydi. Seni nimaini o'ldiradi seni? Seni o'ldirish sen emas, biz kofirni o'ldirishni harom deb bilamiz. Fasod tarqatmayotgan boshqa bu shariat birovni o'ldirishi harom deydi. Sen o'zingni osmonga ko'tarish uchun, to'g'rirog'i bahsdan qochish uchun bu ishni qilyapsan. Mahmud, gapni yig'ishtirganda vaqtini belgilagin. Kutyapti odamlar. Odamlar kutyapti. Birinchi bahsda o'sha aytganimiz bo'ldi. Seni jonboz qilib, dorboz qilib maydonga qo'yib, seni atrofingda juda ko'p odamlarni alhamdulillah robbil alamin ko'zini ochdik. Endi qochishga joy yo'q senga. Chunki haqorat qilganimiz yo'q bahsda, ko'rding, o'zing tan olding oxirida. Men kutmagan edim deding. Ha, chunki biz haqorat qilmaymiz biz. Bizga haqorat qilgan odamlarga ham bahs maydonida juda madaniyatli gapiramiz. Mana hatto ikkinchi bahsga kela olmayapsan. Nima uchun? Nima uchun? Turli xil manevrlarni qilyapsan, joyimizni aniqlashibdi deyapsan. Sen nima, butun boshli armiyamisanki? Yoki butun bir davlatga xavf soladigan yengilmas kuchmisanki? Hech kimsan sen. 66 yillik da'vo, puch da'voni ko'tarib yurgan landavursan. Uni ham ko'tarib yurishi eplaganing yo'q. Mudofaatin deb matn o'qiydigan odamsan. Xo'p. Xullas, shu Mahmudni eshitayotgan birodarlarimiz, ko'zingizni oching. Aldayapti sizni. U yuqorida min rahmat Quruqiy hazratlaridan ham ehtiyot bo'linglar. Namozingizni botil fosit qilib qo'yibdi. Ya'ni ular qazo qilishingizga fatvo beryapti. Namozingizni qazo qilmang. Yangi namoz o'rgangan birodarlar, namozga mustahkam bo'ling. Vaqtida o'qing. Qasr bo'lsa qasr 2 rakat o'qiysiz. Sunnatlar imkon bo'lsa o'qiysiz, imkon bo'lmasa o'qimay ketaverasiz. Namozlarni jamlash yo'q, illa hajda. Haj amallarida rivoyat o'shatdan kelgan o'zi. Og'ir safarlarda jamlashga ruxsat haligina qangi. Fe'lan jamlanadi. Fe'li jam bor. Vaqti jamlashmas. Namozni birinchi namozni, masalan, peshin namozini oxiriga oboriladi. Oxirida vaqt chiqmasdan turib farzini o'qib olinadi. Keyin asr kiradi. Keyin asrni o'qib olinadi. Shom namozini ham xuddi shunday qilinadi. Shom namozini oxiriga oboriladi. Shomni o'qigan zotingiz shom vaqti chiqadi, xubton kiradi. Xubtonni o'qib olasiz. Bu fe'li jamlash deyiladi. In jam'u ta'khir, jam'u taqdim masalalari Muzdalifa va Arafotga tegishli masalalar. Uni haj darslarida o'qisangiz, o'rgansangiz, hajga borganlar buni masalasini biladi. Birodarlar, hali internetimiz yaxshi, savol-javoblar bo'lsa, gaplashib ketamiz inshaalloh. Biz Toshkent Islom instituti kollektivi hozir 60 kishi bo'ldikmi? 60 kishi xullas toqqa ketyapmiz dam olgani. Ulamolar jamoasi. Biz endi bular ichida talabamiz, atrofimizda ba'zi ustozlarimiz ketyapmiz biz. Bugun chiqib borsak, ertaga qaytamiz, Alloh nasib qilsa. Troll masalalari hali ham qaynab yotibdi. Buni doim bizning gapimizni xunuk yomon ko'rsatishlik uchun har xil o'zlaridan ilovalar qo'shib gaplarimizga nisbatan yomon ton kiydirishga urinadiganlar ko'p, atrofimizda buni ishini qilyapganlar bor. Troll masalasi. Nomini qo'ymasdan, rasmini qo'ymasdan boshqa nom bilan kirgan har bitta odamga aytilmaydi. Troll bu trolling. Alohida bugungi kunda shtat bu. Bu shtat pul bilan ishlanayotgan shtatlar.
troll fabrikalari mana bitta gruppa ochishadi. Masalan Facebookda, Messengerda yoki Telegramda yoki WhatsAppda grupp ochiladi. U guruhga pul tashab turiladi. Hozir pulni bu sanal, ya'ni ijtimoiy asosda pul ham tarqatish mumkin. Bitta gruppaga 100 ta minimum misol uchun, maksimum 1000 ta, 2000 tagacha odamlarni yig'ishadi-da, bularga har bittasiga pul tashab, ya'ni o'sha gruppaga pulni taqsim qilinadi-da, keyin bitta mavzu bo'yicha link tashaladi. Masalan, link. Masalan, men mana jonli efirga chiqdim deylik, yoki o'sha Mahmud bilan bo'lgan bahsda, bahs boshlangan zohoti tagiga qarasangiz, faqat haqorat, onadan so'kish, og'zidan avrat gaplar chiqish, mana shunaqa gaplar. Ular trolling. Bular musulmonlar emas. Bular zakazga ishlaydigan, ya'ni shtatlar, mana shularga aralashib yurgan va shularning faoliyatini olib yurgan odamlarda aytayotgan gaplariga e'tibor qilmaslik kerak. Iloji boricha bunaqalarni bloklab tashlayverish kerak. Nimaga? Bular o'sha ataylab insonlarning fikrlarini chalg'itish uchun chiqqan. Mana bahsda Mahmud yetarlik dalili yo'qligi uchun trolling qilyapti. Trolling faoliyatdan bittasi. Nima qilyapti? Meni joyimni aniqlashibdi, deyapti. Trolling shu. Asl mavzu ilmiy edi. Dor masalasi, xilofat masalasi, da'vat masalasi, Qur'on tilovati masalasi, tafsir masalasi edi. O'sha masalalarga kuchi yetmaganligi uchun bu maydonda ya'ni cho'kib qolyapkanligi uchun mavzuni trolling qilyapti. Joyim aniqlashibdi. O' birodarlar deyapti. Odamlarning hammasini fikrida men xuddiki bu bahsdan uni joyini aniqlash uchun harakat qilganimishman. Hozir joyi aniqlash hozir chikoramı hozir. Hozir davrdaya. I menga nima keragi bor joyini aniqlash? Men nima qilaman uni? Men ilmiy bahs qilaman. Turkiyaga borsam ham chaqiraman masalan. Kelsa 100 ming bahs qilaman. Nima bo'ladi? Hech narsa bo'lmaydi. Asl bahsdan qochishdan trolling qilyapti. Va shu troll profillarda din haqida gapirayotganlarni bo'lsa, shariat nuqtai nazardan mutlaqo gapini olib bo'lmaydi. Majhul deyiladi. Majhul roviylar ichida majhul bo'lsa, hadis olinmaydi hatto. Majhul tanimaydi uni. Ulamolar biz tanimaymiz buni deydi. Tanimagandan keyin uni gapi olinmaydi. Shu birodarlar,